ovozim eshitilayotgan bo'lsa plyus bosib yuboramiz. Va agar efir xira ko'rinayotgan bo'lsa YouTube'dan kachisvasini to'g'irlab olamiz. Aleyküm assalam, ve aleyküm assalam. Zor kevattı. Rahmet. Assalamu aleyküm, ve aleyküm assalam. Hazır hazır ha? Bir minütte tuğulat eşiğine kamasını. Hop. Bugünkü dersimiz... bugünkü dersimiz... Hani... Atlejin order deyiladi bozorda. Yani... Forex'te keçiktirilgen bitimler. Buy, sell, yani satış, satıp alış, keyinroq satıp alış, keyinroq satış, yoki aniq bir nuqtaga borganda satış, aniq bir nuqtaga borganda satıp alış haqida gaplashamiz. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib beraman qachon ulardan foydalanish haqida. Bu juda ham qiziqarli mavzu lekin. Kak, folbin nishida buni olib qarasa. Folbin emas, juda ham zo'r strategiya qilgan yoki juda ham zo'r analiz qilgan insonlar ishi bo'ladi. Folbin emas, juda ham zo'r strategiya qilgan. Xo'p, 6 ta inson ekan. Hozirman. Bo'ladi. Hali ham to'g'rilayotgan yo'q, to'g'rilanyapti. Kaçısvasını YouTube'ini nasıl ekersen doğru olamız. Ayrıca siz bilen kayıtıp ulansan buladım ya ki kan da yıkılıp. Biz bilen ulanış kıyın imez. Bollardan sorarsanız ayta orada. Hazır ha bollar. Qolganlarni ham chaqiraylik. Eshitgan, eshitmaganlar bo'lishi mumkin. Xo'p, unda boshladik. Kachisiz zo'r, rahmat. Siz ham zo'rsiz. Okaysa. Xo'p, hozir baydan kelamiz. Baydan bayni boshlaymiz. Birinchi bay, ya'ni sotish, yo, sotib olish aniqroq. Odam shu bay sel degan so'zga o'rganib qo'ygan. Misol uchun siz mana shu analiz qildingiz. Mesela valyutani yuzda chifini 1 soatlik time frame'da analiz qildingiz. Shuni sizlarga MetaTrader anaqadan ko'rsatayin, ha? Necha edi? 5 dan. Birdaniga zilka ochib yopamiz. Bu dema shot. Zilka o'sha yopishga qulay.
Xo'p, bu valyutamiz AUDJP, avstraliyanskiy dollar va yaponiyskiy yen. Time frame'imiz 1 soatlik. Grafikni ozgina uzoqlashtiram. Kompyuterdan foydalanadiganlar bormi? Noutbuk yoki kompyuterdan. Birdaniga grafikni sozlashni ham ko'rsatib ketaman. Agar bilsalaring, o'tgan safar efirimiz yarimta bo'lib qolgandi, chala. Ha, telefondan foydalanadiganlarga video tashlangan. Ha, o'sha hamma menga o'xshagan abichnida. Telefondan foydalanamiz. Manda var o'rgata beraman. Xo'p. Hozir bitta boshqa valyutni para ochamiz. Boshqa valyutni para ochish uchun chap yuqori burchakda fayl degan yozuv bor. Noutbuk ham bo'laveradi. O'sha faylga bir marta bossang novi grafik bor. Novi grafikda mana valyutalar: AUDCAD, AUDSHF, AUDJP. Masalan, AUDCAD tosak, mana grafikni haqiqiy ko'rinishi bu, ya'ni bu programmani kashat qilib ustunlik qilgandan keyingi ko'rinishi. Endi meshkani o'ng tarafini bosamiz. Yuqori qilib bosaylik, mana o'ng tarafini. Eng oxirida svojstvo bor, yoki F8 garaj klavishidan. Mana bu ko'rinishi. Xo'p, bu yerdan opshiga o'tamiz. Yaponsk switch belgilangancha qoladi, qolgani o'z holatida qolsin. Pokazivga o'tamiz. Pokazivdan xo'p, pokazit O'xilis yoki onilis, xullas o'shanaqa. Pitchga belgilaymiz ikkinchisini. Keyin pokazivat liniya bit pitchga belgilanadi. Pokazivat liniya ask ham belgilaymiz. Bu bit askniki, ya'ni ko'tarilish bilan tushishniki, ya'ni sotuvchi bilan sotib oluvchini gorizontal liniyasi bu. Pokazivat setkani yo'qotamiz. Kimdir setka bilan ishlasa ham bo'laveradi, farqi yo'q. Pokazivat tikoy obyomni ham yo'qotamiz. Keyin pokazivat targ'ov istoriya, onlayn qilingan savdo tochkalarini ham yo'qotamiz. Va svitaga o'tamiz. Faqat bu 5 ta bor, 4 ta bu yo'q. 5 ta mana bu bor, color on white. Mana ko'rdinga? Mana shu rang. Endi menga shu rang yoqadi ko'proq. Bo'ldi, qolgan shu holatda qoladi va OK ni bosamiz. Keyin yuqoridan mana bu stirlikka, chapga qaragan stirlikka bossa, grafik ozgina o'ziga qaytadi. Keyin mana bu yerda ko'rinmas bitta strelkamiz bor, pastga qaragan. Mana shu yerda. Mishkan tagida turibdi. Shuni bir yoqqa suramiz. Mana grafik siljidi. Endi buni ozgina uzoqlashtirib, mana shu grafikni siz o'zingizga saqlab qo'ymoqchi bo'lsangiz, shablon sifatida, yana sichqonchani o'ng tarafini bosamiz va shablon degan yozuvga kirib, saqlanish shablon qilamiz. Amit yozamiz misol uchun. Mana mayni gulim deb yozdim. Mana saqrayant qildik. Ha, bu bor ekan. Endi M qo'ysak. Xohlagan narsa yozib saqlab qo'yasiz. Mana saqrayant qildik. Bo'ldi. Endi yana faylga boramiz. Chap taraf yuqori burchakda. Faylda novi grafikni belgilab turib, boshqa valyutani ochamiz. Misol uchun AUDCAD-CHF, yo'q, CAD-JP ochaylik. Kanadaski dollar, yaponiyski yen. Mana grafik. Yangi grafik ochganda shunaqa bo'ladi. Endi buni svojstvoga kirmaysiz, degan shablonga kirasiz. Mana svojstvodan kirib, nastroyka qo'yotmaysiz. Prosta shablonga kirib turib, mana gulimga bosasiz. Endi menda gulim, siz nimada belgilasangiz farqi yo'q. O'sha saqlanib qolgan shabloningizga bitta bossangiz, grafik xuddi o'shanaqa bo'ladi. Va alaykum assalom. Xo'p, akasi Telegramga qaraymiz, efir tugasin. Xo'p. Bo'ldi, bizda shablon tayyor. Xohlagan grafikka joylashtira olamiz shablonni. Men 1-2 ta grafik ochib qo'yaydi. Katchifa. Yana shablonga kiramiz. Siz o'zingiz foydalanmoqchi bo'lgan valyuta paralarini mana tagida o'zi har novi ochganingizda mana shu tagida joylashadi. Mana CAD-CHF, CAD-JP, AUDCAD, AUDJP, Bitcoin,
Hani bitti bu ses, başkası götürdü. Yani bitti bu ses, başkası gel, bitti bu ses, başkası gel. Akla gelin, oturtur, analiz kıla veririz. Yok ki, savdaya kırış için bittim, aça veririz. Aha, atkırıydı, bir cid kılamız. Ve kaytamız. Kimdi bu? PUBG haqida gaplashar edi o'tgan. Spam error ila bo'ldi, padishga qilib. XZS. XZ ekan deb bo'lsa. Xo'p. Endi hozir buy ochamiz. Buy ochishimiz uchun birinchi bor oddiygina analiz qilamiz. O'z bu yerda hech qanaqa savdo qilish uchun hech narsamiz yo'q. Signal yok. Hop. Hadi yine trendi belirleyemiz. Abi yattı oca pattern çizeyim. Güzel yakışı. Misal için bana bu yukarı ketti oca. Ketti doğru mu? Buradan ege bayağı uçağımız hazır. Bana bit. Bana bu yukarı kısımda bana. Tayyarı var. Sel yok ki bay. Misal için bir lot uçağımız. Bana bir. Hani bizde açıldı pastı. Bana on taraf pas burçaydı. Hani iki de açıyor mu? Bir tasım uçuramız. Bana. Açıldı. Hop, şimdi bunge siz take profit yok ki stop loss koymak için bu siz bana bir yazılgın. SL, TP. Bu SL stop loss, bu TP take profit. O şu an tagi de bana hali açken zilkem hiç. Mana shu yerga 2 marta bossangiz chiqib keladi mana. Keyin mana bitta stop loss bor va take profit bor. Mana stop loss va take profit. Siz misol uchun stop loss 30 pips, take profit 60 pips ishlayapti, to'g'rimi? Telefonda aksini bugun tashlayman xudo xolasa. Endi biz nima qilamiz? Meshkani mana bu aylantiradigani bor-ku. O'rtasidagi balonchas. O'shanga grafikka bitta bossak, mana chiqib keladi. Bu plus. Sizga bu pipsni o'lchab beradigan. Mana ochgan zilka joyimizdan yuqoriga ko'taramiz. Xo'p. Bayolgan bo'lsak mana. Mana tourist point yozilgan. Endi sizga ko'rinyaptimi yo'q bilmadimmi? O'sha tourist point oxirgidagi raqam ko'rinmaydi. Oxirgi raqam hisoblanmaydi. Masalan, tourist bo'lsa bu 40 pips degani. Endi o'shani to'g'risida o'ng tarafda narx turibdi. 70.071.963. Bu take profitki bu. Chunki buy olgan bo'lsak ko'tariladi demak. Nol toçke 71.963. Endi take profitga basamız ve bana bitti yazamız. Nol toçke 74.963. Endi bunu alıp duramız da gün. Endi stop loss'ı belgeleyemiz. Açken zilke joyimizden pastiga qarab 40 açken bu seybopti 30 minus koyamız stop loss'ı. Mana 30 pips, 300 point bu 30 pips degani. Bu qimor emas. 0.71278 ekan narxi. Endi stop loss ga yozamiz. 0.71278. Mana endi mana bu ko'kni, izminitni bitta bo'lsak bo'ldi. Mana ko'rgan bo'lsalaring qo'yildi. Mana menda minus bo'lsa, buni plus qatga ketdi. Mana.
Hop. Bunda yani başka yolu yem var. Stop loss bilan take profitni o'zini qo'yishni. Mana hozir o'chiramiz ochgan zilkamizni va qaytadan buy olamiz. Mana bu yerda olingan o'zi ko'rinmayapti. Prosta agar siz take profit qo'ymoqchi bo'lsangiz, sherga meshkani bosib yuqoriga ko'tarsangiz, mana o'zi ko'taryapti take profit. Qo'yib yuborasiz, bo'ldi, qo'yildi. Buni yana pastga tushirsangiz, stop loss qo'yiladi. Qo'yib yuborasiz, mana qo'yildi. Prosta bu yoqqa yozish, siz aniq pipsni qo'yasiz. Bu yerda esa prosta o'zingiz bilgan holatda qo'yasiz. Misol uchun mana chap tarafda mana menga qarasalaring o'zi ko'rinib turadi qancha foydada yoki qancha zararda bo'lishlaringni mana o'zgartirayotgan vaqtda. Misol uchun mana $393 foydaga men roziman. Mana mana shunga qo'ydim. Mana bu yoqdan mana 270 minus zararga roziman. Mana qo'ydim. Savol bo'lsa mendan so'rang, ko'p gapirmang, kim tinglab o'tiramiz. Xo'p, rahmat. Lekin bu tavakkallikda. Undan ko'ra men bittan take profit bilan stop loss aniqlab, siz 30 pips minusga 60 pips foydaga rozi bo'lsangiz, mana shuni o'zgartirib qo'yaverasiz. Xo'p, endi buni ham o'chiramiz. Selga ham xuddi shunaqa. Selga take profit pastga bo'ladi, ya'ni sotib olishga. Siz chunki pastga tushishiga analiz qildingiz, take profit pastga bo'ladi. Stop loss esa yuqoriga bo'ladi. Faqat o'rni almashadi, xolos. Yo, boshqa joyda menejer bo'lib ishlaydilar. Bu yerdagi pullar qayerdan keladi? Kompaniyalardanmi yoki davlat budjetidanmi? Bu yerdagi pullar brokerdan keladi. Sizga o'xshagan, menga o'xshagan savdogarlarni, treyderlarni. Xo'p, bitta narsani mana aniq qilib, gap bilan tushuntiraman. Kecha men guruhga bitta rasm tashlaganda, to'g'rimi? Bitta inson baliq tutayotganda haligi bir ko'lmay bor, ya'ni yoki dengizdelik, o'sha dengiz market, ya'ni bozor, mana shu bozor. O'sha yerda treyder haligi qarmog'ini tashab pul ishlamoqchi bo'lib, endi u yerda baliq sifatida ko'rsatgan, pul ishlamoqchi bo'lib turibdi. Haligi siz pul ishlaysiz bozorda, broker sizdan oladi. Bugun qolib ketgan zilkangiz uchun komissiya oladi, swap oladi. Siz agar minusda bo'lsangiz, sizning pulingiz brokerga o'tadi. Kimdir plusda bo'lsa, broker sizdan pulni foydasini oladi, siz minusda bo'lsangiz, sizdan oladi. Kimdir plusda bo'lsa, analiza to'g'ri bo'lsa, unga o'zini hisobidan beradi. U baribir kimdir yutqazib, kimdir yutsa, hali yutqazgan insonning pulini siz olasiz degani emas. Chunki o'rtada broker bor. Siz yutqazyapsiz, sizning pulingiz brokerga o'tayapti. Kimdir yutyapti, broker o'zini hisobidan beryapti. Siz bozordan olasiz, marketdan. Ya'ni mana shu rinokdan olasiz. Bu yerda mana budjet kim? Masalan, katchifini kim chiqargan? Ya'ni Kanada dollari bilan Fransiya franki. Ya'ni Fransiya bilan Kanada kelishilgan holatda o'zini valyutasini qog'ozini bozorga kiritgan. Nechida milliard dollar abyom bilan. Ya'ni kapitalizatsiyasi shunaqa bo'lgan. Va alaykum assalom. Xo'p, buy bilan stop menimcha tushunarli, buy bilan sell menimcha tushunarli bo'ldi. Endi hozir o'chmayapti. Xo'p, boshqasiga o'tamiz, ana. Endi kechiktirilgan bitimlar. Kechiktirilgan bitimlar. Kechiktirilgan bitimlar degani sizlarga bu grafikda ko'rsatay, kechiktirilgan bitimlar oson. Xo'p, mana siz analiz qilyapsiz. Bozor bu ko'tariladi, mana shitgacha. Hozir ko'rsataman. Mana maksimalni bo'lgan, eng yaqindagi oxirgi maksimalni trend mana shitda bo'lgan. Mana. Omad aka, rahmat. Tilla va kumushda olasizmi foydani? Albatta, tilla va kumushdan ham olamiz, foyda ham olamiz yoki zarar ham qilamiz. Xo'p, kimdir buni analiz qildi, hozir grafik mana manshitda bo'lsa, kimdir analiz qildi, mana manshitga borib tegadi va qaytadi. Endi aynan to'g'ri borib emas, prosta masalan, o'ynat, pastga, tepaga qilib, baribir borib ma'lum bir joydan qaytadi deb analiz qildi. Bo'ldi. Mana manshitga kelib qaytadi dedi.
Lekin hali savdo bu yerda, to'g'rimi? Siz mana bu yerdan turib sell limit ochsangiz bo'ladi. Aslida bozor ko'tarilyapti, buy bo'lyapti, lekin siz mana shundan sell limit ochasiz. Mana. Sell limitni pastdan ocha olmaysiz, chunki sell ko'p degan gap bo'lmaydi bu yerda. Bu oddiy sell emas, bu sell limit. Ya'ni bozor ko'tarilib tushishiga. O'shanda ham sell olinadi, faqat sell limit, ya'ni kechiktirilgan bitim. Mana shu mashitga boradi grafik va o'sha yerdan qaytadi. O'shanda siz sellga ishlaysiz, faqat sell limit bilan. Endi buy limit buni teskarisi. Xo'p, hozir o'chiramiz buni. Xo'p. Boshqa grafikka o'taylik qani. Mana bu o'zi mana. O'zi yuqorida ekan-a, buy limit buni teskarisi. Buy limit qayerda? Xuddi shu grafikni hali ko'rsatganim teskarisi. Mana bozor hozircha tushib keladi, mana mana shitgacha. Mana mana shitgacha tushib keladi. Chunki mana bu yerda minimalni, yaqindagi minimalni trend bu. Hozir. Mana siz shunaqa analiz qilasiz, shu mashitgacha tushib, o'ynab tushib keladigan, keyin yuqoriga ketadi deb analiz qildingiz. Mana mashitga yuqoriga ketadi deysiz. Xo'p, mashitdan bosamiz. Mana mashitga boradi deysiz. Hamma ko'rinyapti, ha? Mana eng maksimal yaqinimizdagi maksimal trend hozircha hali yangilamagan hech qanaqa trend buni. Mana mashitga boradi deysiz. A buy limit esa mana shu narxdan ochiladi. Mana shu narxdan. O narx misol uchun 91 0.91 600 bo'ladigan bo'lsa, siz buy limit ochib turib shu narxni qo'yib qo'yasiz. Bu hozircha sell bo'lib keladi, mana shu tochkaga uradi va qaytib ketadi. O'shanda siz buyga ishlagan bo'lasiz, lekin buy limit orqali. Chunki bu yerda hozir bozor bu yoqda turib, buy ola olmaysiz-da. Buy bilan oddiy buy bilan sell bu momentan sizga. Hozir sellmi? Sell. Agar yuqoriga ko'tarilayotgan bo'lsa, buymi? Buy. Bo'ldi. Tushunarli bo'lyaptimi-kun? Men sizlarga tushuntira olayapmanmi? O'shanga qiziqayapman. Moskvada bo'lsa yashardim. Moskvada emasmi aka? Xo'p. Sell nima, buy nima? Sell bu sotib olish, buy esa sotish. Sell sotish, buy esa sotib olish. Sell nima haqiqatan? Sell juda yaxshi savol bo'ldi. Mana hozir sellga ko'rsataman. Mana bu bozor grafik tushib kelyapti. Narx pastga qarab tushib kelyapti, to'g'rimi? Mana shunda sell olasiz, yana tushadi deb. Mana bozor buni ustida yuqoriga ko'tarilyapti, a? Agar yana yuqori, hozir yuqoriga ko'tarilyapti, siz yana yuqoriga ko'tariladi deb analiz qilsangiz, buy olasiz shu joydan. Hozir ko'tarilyapti, demak, darsh ko'tariladi deysizda, buy olasiz. Buy. Mana buy. Oddiygina. Xo'p, ko'pga qo'yaylik. Mana buy. Aynan shu narxdan hozir ishlatgan joydan shunday buy qilsangiz, avtomatik sizga zilka ochiladi. Endi use the cut. Use the cut. Hozir mana mana shundan siz sell olasiz. Agar bu tushishini bilsangiz bozorni. Bo'ldi, mana shundan sell. Mana. Ya'ni siz tushishiga olasiz, selga bayga esa ko'tarilishiga olasiz. Bo'ldi. Sodda qilib pastga ketish, sel tepaga ketish, bay deb aytib qo'ying. Endi baribir chuqurroq tushuntirsangiz ham yaxshi-yu. Aka Peterdanmiz? Yo'q. Xo'p. Yo'q edi, bormi o'zi? Yo'q, Peterdan emasman.
Hop, endi bu yerdan ko'ramiz. Hozir endi buy limitni ko'ramiz. Hozir bu momentda tushib keladi bozor, siz analiziz bo'yicha. Keyin yuqoriga ko'tarilib ketadi. O'zi rostdan ham tushaman deyaptimi degan. Xo'p. Mana. Siz prosta bitimni oldindan ochib qo'yasiz. Misol uchun, necha kunda tushib ketsa ham ma'lum emas. O'zi oldindan ochib qo'ysangiz, grafik mashitga yurib kelsa, haligi ochib qo'ygan zilkangizga uradi. Urgandan keyin ishga tushadi. Ungacha ishga tushmaydi. Ya'ni buy limit olganingiz ham birdan savdoga kirmaysiz. Qachon bu yurib keladi pastgacha, keyin buy limit ishga tushadi. Mana mana shuni yozib qo'yaylik, tushunarli bo'ladi. Buy limit. Bo'ldi. Saligina. Ya'ni siz bozor ozroq pastga yurib turib, mana shunga kelib turib, keyin yuqoriga qaytadi bari o'z joyiga deb analiz qildingiz va mana shundan buy limit olib qo'ydingiz shu narxdan. Aka 95 ma'nosi nima? 95 oddiy tug'ilgan yilim 1995 da 95 qo'yilganda endi. Hop, endi biz yaxshi ishlangan lekin. Eng katta zilkam bu. Eng katta emas, eng ko'p pepsli zilkam bu. Hali unaqasi bo'lmadi. Hop. Hozir biz endi sell limitni qani bu analiz qilmagan grafikim bormikan? Ha, bor ekan. Xo'p. Hozir mana shundan siz aytayapsiz, bozor ozroq yuqoriga ko'tariladi va pastga qaytadi deyapsiz. Endi shunaqa analiz qilgansiz, mana shundan. Va mana shundagacha keladi deyapsiz. Sizga sell limit mana mana bitta ochiladi. Siz mana shu narxga qo'yib qo'yasiz-da prosta. Targ'ibot platformangizda MetaTrader 4 yoki 5 dan. Sell limit. Qizil belgilaymiz chunki tushish bu. Mana. Siz hozir sell limit ochib qo'ysangiz, analiz qilib turib, birdan zilka ochilmaydi sizga. Prosta qop-qora bo'lib turadi. Qachon grafik yuqoriga ko'tarilib borib, o'sha ochgan joyingizgacha ursa, undan keyin sell limit ishga tushadi. Buy limit ham xuddi shunaqa. Qanday qilib analiz qilyapsiz? Analizlarda addin chiroyli qilib o'tamiz, xudo xohlasa. Misol uchun Galloway ikkita bosh, bitta bosh va ikkita yelka, W, M haqida ularni addin keng dars qilib o'tamiz. Sababi miyamizda, xotiramizda yaxshi qoladi. Birdaniga 4 ta 5 tasini o'tib tashsa, yo'q qolmaydi. Tushunarli bo'ldi, buy limit bilan sell limit. Tushunmaganlar videoni to'xtatib, takror ko'rsa bo'ladi. Endi buy stop bilan sell stopga o'tamiz. Xo'p, buy stop Xo'p, buy stop nima? Buy stop. Oddiy mana shu grafikni ko'raylik. Mana mana bitta hozir biz maksimal trendni belgilaymiz. Xo'p. Bozor yuqoriga ko'tariladi hozir. Mana yuqoriga ko'tariladi. Mana yuqoriga ko'tariladi. Bosib qo'yamizki. Siz ya'ni analiz qildingiz, mana buni yangilab, mana bu trendni, maksimal trendni yangilab, bozor yana yuqoriga ketdi degan bo'lsa, deb analiz qilgan bo'lsangiz,
Yani ben bitten. Siz zilken koyup kayız. Yani ben işitten. Size etken de bazar saligine peske çüştü. Var iz ki kurtarıldı. Bitti atket kalıptır. Dalış kurtarılıp ketti. Boldu. Yani bana bu bayını devamı bay stop. Yani dalış kurtarıladı. Yukarıya kurtarıladı yani bu bay stop. Hemen işte açacağız. Koyamız. Bay stop. Bay stop ciddiyen zor narsa. Niye deseyiz? Niye deseyiz? Bir tane bitti valitede iki tuşla zilke açış için. Misal için bana kiçkine trendlerde hamasını bile gelip çıkıyoruz. Bana misal için bana bitti trend. Doğru mu? Ana. Hala etken de bu yani maksimal trend minimal. Maksimal minimal. Bu yoldaki maksimalliğini kingi maksimal trendini minimali yengeleyin dedim. Doğru mu? Bana bunu hazır yengelettik. Ve bana bir yerden yani buy açış için ben işte bitti buy stop koyuyoruz. Ben işlerim bitti buy stop koyuyoruz. Buy stop. Ben işte. Ana. Siz leken bana ucu manetten buy up koyuyorsunuz. Bana ketti ağzı. Buy diyeyim koyalık. Zor düşündürüş bu arada. Eğer hakikaten düşünse. Lariz. Bana buy. Olingan. Hoppa. Mana men bilan siz sotib olgansiz. Bozor ko'tarilyapti yuqoriga. Bitta atket qilib mana bu yerda va ikkinchi zilkangiz ochildi. Yana bayiga ishladingiz. Keyin yana bozor ko'tarildi. O'zi bu ikkita zilkangiz foydada. Siz misol uchun 2 kunlik, 3 kunlik analiziz bu. Siz bozor Mamedgacha ko'tarilib keladi deyapsiz. Mana men eshitgacha. Bitti valitanın özünden bir tane mayda lot bile 3 de zil koşuyoruz. Birincisi bir tane buy oluyoruz. Satı oluyoruz. Ki ikincisi de atlajin order buy stop koyuyoruz. Ben işte gelip durup yani kurtarılır diye yapsa buy stop koyacağız. Bu kurtarılıp durup ben işte yani ikinci zil kez açıldı. Ki siz analizde karatı bu yani kurtarılır diye yapsa da gün yani bir de buy stop koyuyoruz. Niye aynen buy stop? Bir tane iki tuşlu buy olsa bu meydi mi diyenlerse degan savol bo'lishi mümkün. Misol uchun agar haqiqatan bitta valyutaga 2-3 ta zilka ochmoqchi bo'lsak, birdaniga ochsak bo'lmaydimi? Nega aynan kechiktirilgan bitim bilan ishlaymiz? Degan savollar bo'ladigan bo'lsa, kechiktirilgan bitimning foydasi shundaki, mana bu yerda siz buy olgansiz, to'g'rimi? Bozor ko'tarildi yuqoriga. Mana bu yerda ko'tarilib tushib ketdi. Ya'ni siz qilgan yuqorigacha ko'tariladi degan analizingiz ishlamadi, tushib ketdi. Bo'ldi. O'shanda siz faqat mana bu ochgan zilkangizdan zarar ko'rasiz. Agar siz mana shu o'zidan birdaniga 2 ta 3 ta ochganingizda edi, zarar ko'rasiz. A bitta ochib qo'ysangiz, bittada zarar ko'rasiz. Masalan, siz 01 ochgansiz, siz 20 dollar zarar ko'rdingiz. Agar birdaniga 01 dan bir 3 ta ochganingizda 60 dollar zarar ko'rardingiz. Undan ko'ra bu yaxshi emasmi? 01 ochyapsiz, ko'tarilyapti bir 30 dollar. Keyin ikkinchisini ochyapsiz. Ikkinchisini ochganingizdan keyin yana ko'tarilyapti foydaga. Buy stopga borib turib o'rgandan keyin tushib ketsa-chi deganda, siz mana bu ochgansiz, birinchi buy. O'shanda stop lossni yuqoriga surib qo'yasiz foydaga. Mana mana shunda qo'yib qo'yasiz stop lossni. O'zi stop loss pastga qo'yiladi, to'g'rimi? Mana bu yerda zararga, mana 30 pipsga. Misol uchun mana minus 30 pips. Siz o'sha 30 pipsga qo'ygansiz mana stop lossingiz mana shu. Siz mana aytdik. Mana hozir mana plus 20 pips. Bu yashil qilamiz. Mana plus 20 pipsdasiz. Qachonki siz foydaga kirganingizdan keyin mana bu stop lossni surib yuborasiz, ya'ni zararingizni kamaytirib yuborasiz yoki nolga tushirib qo'yasiz, ya'ni bezubitga zararsiz.
Bo'ldi, buni tushirib ko'rsangiz, mana bu yerda o'zi kamayadi foydangiz. Masalan, 0 bo'lib qoladi. Mana, yoki yoki 2 pips. Bo'ldi. Mana bu buy stop kelgandan keyin siz mana bu yerga stop loss surib qo'yasiz. Stop lossingiz o'zi plus 20 da. Take profitni esa yuqoriga surib qo'yasiz. Mana buy stop keladi, buy stop minus 10 bilan yopilsa, bonus 20 bilan yopilsa, baribir 10 dollar foyda bilan chiqib ketasiz. Amamitta buy stopga bormasdan turib risk qaysa, siz menga birdaniga 2 tosh zilka ochgan bo'lsangiz, ko'proq zarar kirasiz. O'shaning uchun buy stop. Bo'ldi, yuqoriga ko'tariladi va yana yuqoriga ko'tariladi. Korreksiya atkat qilib yana yuqoriga ko'tariladi. Birdaniga ketma-ket 3ta zilka bilan foydaga kirasiz. Ha, bittaga borib turib qaytsa ham stop lossni yuqoriga surib qo'yasiz, foydada bo'lasiz baribir. Kim tez xolasa va o'zingiz bilan ishlash uchun kanisha hamma ishini yig'ishtirib qo'yib siz bilan ishlaydi. Urgatish 200 dollar mı? Kim etdi? Men pul o'tganim yo'q. Ha, unaqa gap qilmaylikki. Men hali hech kimga pul beraylar demadim. Xudo saqlasin. O'zim topayotgan bilan o'zimga yetadi. Men demoqchi bo'lganim nima demoqchiman? Avval ham aytganman, takror aytaman. Mendan ozgina kimdir o'rganadi, yana kimdandir ozgina o'rganadi. Men aytaman. 200 dollar kim etdi? 200 dollar bersangiz kuniga yoki haftasiga bir soat sizni o'zingizga o'tadi. Unaqa gap yo'q, hazillashyapti. Qiyin deyapti-ku, qiyin bo'lsa ham mayli. Aka 100 dollar bilan boshlasa qanchada daromad qilsa bo'ladi? Agar siz opt yoki bilimingiz yo'q bo'lsa, menimcha o'sha 100 dollarni bemalol oilaga ro'zorga ishlatgan yaxshi. Bozorga 100 dollar bilan kirilmaydi. Mana oddiygina, mana 100 dollar bilan kirdingiz savdoga, to'g'rimi? Siz eng kichkina lot ochdingiz. Lotni ko'rsatyapman. Hamma biladi. 0.01 ochdingiz. Bu degani har bir pips 10 sentdan degani. 30 pips ishlasangiz 3 dollar foydada bo'lasiz. U bilan 100 dollar bank ko'tara olmaysiz. To'g'ri, broker kompaniyalar minimal depozit 100 dollar qo'yib, haligacha bor. Nega? Chunki o'sha 100 dollar siz yutqazib, brokerga topshirishingiz uchun. Endi sell stopni ko'ramiz. Xo'p. Sell stop. Endi misol uchun mana shu yerda siz tushadi dedingiz. Sell stop xuddi shunaqa, faqat pastga ishlaymiz. Bo'ldi, tushishiga ishlaymiz. Buy stop ko'tarilishi esa sell stop tushishiga. Siz mana bu yerdan oldingiz. Sell, o'zi birdan sell ochgansiz mana shunda. Sell olingan. Bo'ldi, mana shundan siz sell olgansiz. Xo'p, birinchi mana bu yerdan ochamiz. Ha, mana bu yerdan ekan. Va ikkinchisini mana shunda. Sell stop. Va mana 3-chi atlajenni orderingiz ham sell stop. Aynan 3 ta emas, xohlagancha. Kim analizni to'g'ri bo'lsa, bitta-bitta ochib qo'ysa ham bo'laveradi. Bo'ldi, siz analiz qildingiz, bozor pastga tushib keladi, bitta atkat qilib, mana shundan o'sha vaqtda mana bitta ochilib ketadi bu. Chunki baribir uradi-yu. Qo'ygan joyingizga urgandan keyin ochilib ketadi. Ana. Okay, noldan. Oka soatni olish, sotishni tushuntiring.
kısa lönde kalıp satıp alış. Siz bana bu sell, bu satış. Bu yurda satış diyene siz kansız bana da yani. Siz evvel satıp agensiz, yani şunu önü satmaksız diyene emez bu yurda. Siz bu Forex'te abiyon bilen siz bozorunu, narxini tushiga ishlaysiz, sel olasiz, tushishi bu. Sel bilen tushishiga, buy bilen ise ko'tarilishiga order ochasiz. Mana buy bilen ko'tarilishiga order ochasiz. Mana sel ana. Mana buy. Hoppa. Bo'ldi shu. Ikkita kategoriya, yo ko'tarilishiga yoki tushishiga. Boshqa hech qanaqa muammosi yo'q. Lekin siz ko'tarilishiga olsangizda bozor pastga tushib ketsa zararga kirasiz. Yo'q yo'q, unaqa emas. U aksiya u, okay. U unaqa emas. Forex'da unaqa narsa yo'q, ya'ni faqat narxni tushishini kutib turib, tushgandan keyin ko'tarib, ko'tarilgandan keyin sotsa, unaqa narsa yo'q. U, misol uchun Amerikaning o'zida bor fond birjasi, aksiyalar bilan shug'ullanadigan o'zi bitta kompaniya bo'ladi, misol uchun o'sha qa borasiz, siz pul berasiz. Sizga esa qog'oz beradi, qimmatli qog'ozlar deydi. Faqat Amerika fuqarolari uchun. Bo'ldi, misol uchun bitta aksiyaning narxi 50 sent bo'lsa, siz misol uchun 1000 dollar berasizdagin, o'sha 1000 dollarlik olasiz. Keyin grafikni doim kuzatib yurasiz. Haligi 50 sent bo'lsa bittada bir dona aksiya siz 1000 dollarga olgan bo'lsangiz, o'shanda qancha beradi? 10 ta 200 dan berar ekan. Yoki 2000 tami. Kutib turasiz o'shani. Aksiyani ko'tarilishini. Ko'tarilgandan keyin qo'lingizdagi qog'ozlarni olib borib turib topshirasiz, evaziga o'sha ko'tarilgan narxga sotib olasiz pulingizni. U boshqa narsa. Bu yerda Forex ikkala tarafda ham tushishiga ham, yuqori ko'tarilishiga ham ishlayverasiz. Akatilda qilib ko'rsatib, baystopni. Xo'p bo'ladi, uni ham addini tashlayman. Bo'ldi shunaqa. Mana shu tushunarli bo'ldi, Sherali aka. Tushunarli bo'lgan bo'lsa plus bosib o'ring, aka. Forexda narxni faqat tushishini kutib turib ko'tarilishiga olsangiz, unda kim zarar qiladi? Davlat zarar qiladi, to'g'rimi? Siz o'zi olib qo'ygansiz uyingizda. A narx tushsa, siz zararga kirmasangiz bo'lmaydi-da. Misol uchun mana Bitcoinni aytayin, oddiygina Bitcoin mana sizda bor. Misol uchun 25 000 dollarlik Bitcoin bor. Bu degani 0.5 Bitcoin, to'g'rimi? Ya'ni 1 Bitcoinning yarmi bor. Hozir Bitcoin narxi 50 000 desak, Bitcoin narxi 25 000 ga tushsa, sizda turgan Bitcoin 0 ga teng bo'ladi. Chunki 50 000 dan 25 000 ga tushdi, siz 25 000 dollarlik olib qo'ygansiz. Menimcha endi tushunarli bo'ldi. Haliki kashalagizdagi Bitcoin bo'ldi, kapika bo'lib qoladi. Uni sotib olgan ekan, vaqti bormi sotishi? U analizizga bog'liq. Misol uchun bozor bugun mana shu o'rtada o'ynaydi, ertaga ko'tariladi bo'lsa, bo'ldi, yo atlajendan order olib qo'yasiz yoki ertani kutasiz. U analizlarda bozorda analiz qilayotgan vaqtda u mavzuni o'tamiz. Abzatildi strategiyalar bilan, grafiklar bilan. Bugungi mavzumiz faqat atlajendan orderlar va buy bilan stop edi. Sotish, sotib olish, kechiktirilgan holatda sotish, kechiktirilgan holatda sotib olish va sotish va sotib olishni davom ettirish. Audi yuzdiga, Audi yuzdi. Hozir ko'ramiz. Xo'p, Audi yuzdi. Okay, mana Audi yuzdini ko'ryapsiz, grafikni. Bu agar bilsangiz pattern, to'g'rimi? Ya'ni buqa bayrog'ini pattern holati.
Hazır bunu ben bitti pipiske göreyi de hani içi de işlese boler miyken? İşlese bulmasayken sizge meslekattım o ki buzu bu tuşunu kütüyün. Ben şu zonanın buzu bu tuşunu kütüyün. Misal için bana bir kele yaptı, oynayıp durup kele bitti atket kılıp durup paske çüşüşedi. Yok ki yukarıya ketedi. Tatket kılıp durup bari dalış yukarıya ketedi. Oldu. Ben şu zona, ben şu ikide, trinde ve liniyanın büzüşünü kütüyün. Relax PUBG. Oldu. Ungeçe hazır zonanın içinde savuda kıbı mıydı? Rastı. En yakışısı bu büzü bütkenden ki. Ya ben işte yukarıya büzü bütse. Yok ki paske büzü bütse. Oldu. Ben şu zonadan gireyim. Ben şu toçkadan gireyim. Hazır. Ana ben işten bayiga yoki men işten selga kirasiz oke. Hozir bu kerak bo'lsa, davom ettirish mumkin bu hali o'rtada o'ynab. Siz na ayoqli na ayoqli bo'lasiz. Masalan, pastga keladi, yuqoriga ko'tariladi. Chunki patrinlar ko'rganmiz, kamida 6 kun, 7 kunlab surgan. Keyin qayerga ma'lum bir miqdorda qayergadir selni impuls bo'ladi aka. Masalan, mana shunaqa holatda ketadi. Mana mana shunday holatda bo'ladi. Yoki shuni teskarisi, yuqorida ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ben çok düşünürlüğü bir oldu ha, relax. Okey. Analiz açılırken kanalı, elbette analiz taşıp duramam. Okey, moder bir oluyuz mu? Hama streamizge kremen, aktivmen. Bu oldu, okey. Davet moder. Bu oldu, modersiz. Okey, labbay davet okey. Bu oldu. Hop, kimde savollar var? Okey, savolingizni qaytaring, sizning savolingizni men ko'rmay qoldim. Qancha bilan savdo kirsa bo'ladi? Eng yaxshisi 1000 bilan kiring. Kuningizga 20, 30, 50 ishlasangiz ham foydadasiz. To'g'rimi? Misol uchun 20 dollarimiz qancha bo'lyapti? 130 000 bo'lsa 260 000 bo'ladi. Yomonmi? Akami yangiman, endi ko'rishni boshladim. To'g'ri qilasiz, PUBG'ni tashlab. Hozir daromad topish kerak. Oila, ro'zg'or degan, kelajak orzular degan. Endi kimdir sizni pul topishga yo'naltirsa, avvalo pul topishga yo'naltirayotgan kasbni ko'rib chiqish kerak. Halol, harom, yaxshi yoki yomonligini. Lekin tanganing ikki tarafi bor. To'g'rimi? To'g'ri va noto'g'ri tarafi. Bu bozor bu. Bu yerda risk bo'ladi. Risksiz yaxshi foyda qila olmaysiz. Ham zarar ham foyda ham bo'ladi. Magazinda ham bo'ladi, to'g'rimi? Tovarlaringiz yaxshi sotilmaydi yoki qachondir siroga o'tadi. Baribir zarar qilasiz, hamma narsada zarar va foyda bor. Bu yerda eng asosiysi yaxshi o'rganib, analizlarni yaxshi o'rganib, keyin bozorga kirish. Mana oddiy bitta analiz. Bu buqa bayrog'i deyiladi va pattern hisobida. Mana buqa, buqa risk ko'tariladi. Mana ketdi mana shunaqa o'ynab yurdi bu. Qachondir ma'lum bir joyga boradi. Mana shu holatni yarmini chizdimmi, mana mashqga chizdimmi? Bo'ldi, siz mana hozir boshdan shuni bitta qilaylik-da. Xo'p. Mana bu buqa bayrog'i bu. Mana. Anaqada Google da yozsa bo'ladi. Xo'p. Big vaya flag. Yoki bullish flag. Bo'ldi. Siz o'shanda o'zi mana shu holatni ko'rdingizmi? Mana shu holatni ko'rdingizmi? Birdaniga trend liniya bilan hozir. Bo'ldi, belgilaysiz birdaniga. Ketdi. Mana. Bo'ldi, ketdi. Mana shu zonani buzib o'tishini kutasiz xolos. Hali trend liniyalarni ham to'g'ri chizishni ko'rsam, bo'ldi. Mana shu ikkita chiziqdan yo yuqoriga buzishini kutasiz yoki pastga buzishini kutasiz. Qaysi tarafga buzsa ham bo'ldi, tushadigan. Agar pastga buzsa bo'ldi, u pastga tushadigan. Mana shu yerda buzdimi? Bo'ldi, ana shundan sel olasiz. Agar yuqoriga buzdimi? Bo'ldi, yuqoridan bay olasiz. Qolgani u bozorning o'ziga bog'liq. Lekin sizning analizingiz to'g'ri bo'ladi. Lekin bozorda kuchli bir igroka kirib qolsa, igrok kuchli savdogar kirib qolsa, alo 1 soat bo'yotdi. Xo'p bo'ladi. 1 soat bo'layotgan bo'lsa. Haligi analizingizni buzib yuborishi mumkin.
Lekin bu flaglar batteriyadan ishlayapti hozirda. Bularni addin-addinni o'tamiz. Hozir buni belgilab qo'yaylik. Ha, belgilangan ekan, bu yerda bor ekan. Audio yuzini so'ragan, kuting, buzib o'tishini kuting, chegaralab. Savollar kimda, qanaqa savol bor? Yoshim 16 da, PUBG'ni tashladim, pul topish hayolimda aylanib qoldi. Nimani maslahat berasiz menga? 16 da. Sizga nima maslahat beraman? Ha, psixolog emasman-ku. Siz menimcha o'qing 16 da bo'lsangiz. Hali pul topishga qiziqmang. Yaxshilab o'qish kerak. Nu qo'shimcha anaqa yaxshi. O'qing va yana o'qing. Topba to'g'ri. Arzonroq coin'dan boshlasa bo'ladimi? Arzonroq siz hozir Binance aytyapsiz, to'g'rimi? Arzonroq coin'dan. Forex'da 90% valyutalar. Yo'q, ha, yo 70% valyutalar deylik. 30% aksiya, indekslar, qolgan 20% 10-10 dan bo'lasiz. Uni bu metal bilan halaqa gazga, gaz, neftga, qolgan 10 esa kriptovalyuta. Sal ko'proq qilishni, 100-200 ni. Siz 100-200 ni ko'paytirish uchun Binance bilan shug'ullanishingiz kerak. Eng arzon tokenni eng arzon vaqtda yo sotasiz yo sotib olasiz. Bo'ldi. 100'den 110, 120 yaşasayız bu olaydı. Eğer fakat Binance sal ne tarak. Binance fakat kripto valyutalar bilan, kripto tokenlar. O, mani kasbimga kirmaydi. Nu, rosti neyse, menim sotib olganman. Qiziqqanim uchun. Shunda tinglab yozib boring, qiziqishini so'ndirmang. Rahmat. Yurist bo'laman. Ikkinchi kasbim traderlik. Avval siz yurist bo'ling. Nizda GP'ga maslahat beraverin. Nizda GP. Yangi Zelandiya. Oo, maşallah, maşallah. Yaxshigina buzibdi-ku, ha? Mana haligi patternni ko'rsatdim-ku. Buqa bayrog'ini. Uje bu buzibdi. Hozir bu ikkinchisi. Bay olsa bo'ladi, aka. Lekin risk. Men ko'rmayman-ku. PUBG bilan bo'lib qo'y, ko'rmay qolma. Aka, hozir bu yerda nima qilasiz? Sizga aytaymi? Agar rozi bo'lsangiz, mayda lot bilan ishlang 30 pepsga. Zararingiz. Bo'ldi. Bu hozir men bitta men hozir yaqinlashtirayin asalgina. Chunki bu bir marta atka korreksiya qilib turib ko'tarilib ketmabdi-da, hozir bu yana mana shu yerga kelib turib ana qilish mumkin. Iloji bo'lsa kuting. Yoki hozirdan agar 30 pepsga rozi bo'lsangiz, zararingizga buy olib qo'yishingiz mumkin. Ha, siz tushib o'tayotgan narsalaringizga qancha dollar bilan kirsam bo'ladi? 1000 bilan kirsangiz yaxshi, o'rtacha summa-yu bu, 1000 joy unaqa katta emas. Gapiraver, eshitayapman. Mana mana shundan bo'ldi, bay olasiz. Agar 30 pip zararga rozi bo'lsangiz, aka. Bo'lmasa mana berga yana bir marta atkat korreksiyasini kutasiz, tushib kelishini. Keyin bay olsangiz bo'ladi. Lekin bu tushmasdan shu yerdan ham qaytib ketishi mumkin, chunki o'zi bir marta tegibdi. Shunday patternlar bor, mana shu yuqoriga bir ko'tarilib, yana ichkariga kirib oladi-da. Eng yomon ko'rgan holatimda u. O'zi buqa bayroq chizgan, mana zo'r qilib, yana pattern bayroq chizib o'ynab bergan. Yuqoriga ko'tarilib, ham ichkariga kirib oladi, yana darish davom etib ketadi-da, alam qiladi. Bay olsangiz bo'ladi, aka. Agar 30 pepsga 0.1 bilan ishlasangiz 30 dollar minusda bo'lasiz. Agar 50 ga 60 ga qo'ysangiz 50 dollar 60 dollar foyda deb olasiz. Agar 1 lot bilan ishlasangiz 300 dollar zararga yoki 500-600 dollar foyda deb olasiz. Endi siz qancha abyom bilan ishlatganingizni bilmayman, lekin bay olsa bo'ladi, chunki bayroqni buzgan. Hozir men lekin bay olib qo'yaman, aka. Mayli 30 peps zararga rozi bo'lamiz. Menga yo'qmi moder? Caesar akasi, nima gap? Tugadi dars. Dars haqiqatan ham tugadi.
Rijol aka shogird emasmi? Yo'q. Elnoza keyin gaplashsangiz, sabr qiling. Aytdi 11. Savollar bormi? Atlajen ordeli kechiktirilgan bitimlar haqidagi darsimiz tugadi. Menimcha ko'rsatib bo'ldimi hammasini? Da, baylimet. Bay oboldim. To'g'ri hisob aka. Saqlab qo'yavering. Xudo xolasi ko'tarilib ketadi, chunki hozir men ham baribir bay olaman. Sizdan so'rayman, qachon gaplashdi? Qo'pollashmaymiz. Mobil telda ham ishlasa bo'ladimi? Analiz qiyin mobil telda. Telefonda analiz qilish qiyin. Aka sizga rahmat. Rahmat, rahmat sizga ham. Aka, bermaysizmi? Beraman. Mana berdim. Savolga javob berib turaman. Xo'p, bilganingizcha savolga javob berasiz. 600 dollarlikni bir oyda siz analiz bilan qancha qilsam bo'ladi? Bir oyda 600 dollar nima? Oo. Okay. Siz 100% riskga tayyor bo'lsangiz, birdaniga 600 dollar ishlasangiz ham bo'ladi. Shunaqa. Lekin riskni kichikroq qilib foydani ko'proq qilmoqchi bo'lsangiz, sonuçta 600 dolar kaç abiyomga yetadi? 100 dolar o'tgan safar 0.1 mi de? 600 dolar bu maksimal 0.6 lot degani. Ha, shunaqa edi. Bo'ldi, undan katta lot ochilmaysiz. Kreditni plecho sizga ruxsat bermaydi. Da, foydani ko'proq. Telegramga qarab yuboring. Xo'p bo'ladi, Mamayus aka. Endi o'zingiz hisoblarasiz 0.6 pips bilan, misol uchun 0.6 lot bilan 30 pips ishlasangiz foyda. Yani bu o'rtacha da bozorniki o'zi. 30 pips ishlasangiz qancha bo'ladi? Bu yerda 60, har bir pips 6 dollardan 180 dollar bo'lar ekan, aka. Shunaqa qilib ishlasangiz bo'ladi. 180 dollar foydaga qo'ysangiz, siz rozi bo'lishingiz kerak, xatiyabi yarmiga, zarariga. Yoki zararni 180 qilasiz, foydani 360 qilib qo'yasiz. O'shanda 30 pips zarar, 60 pips foyda. Iloji boricha 0.6 bilan emas, 0.1 bilan ishlang, 30 dollar, 40 dollar ko'paytiring endi. Bir oyga qancha? Lekin har kuni zilka ocha olmaysiz g'oxida. Chunki bozor kerak bo'lsa bir kunda bir kun o'ynamasligi ham mumkin. Lekin analiz bilan, analiz, masalan, signal bor valyutaga ochingda, ya'ni hammasiga ochib tashlamang. Bitta men biz model ekanman. Xo'p, sizga model beramiz. Yevro GDP'ni ko'rib bering. Yevro GDP u bilan ishlamas ekanman men, aka. U eng qimmat rasvo. Endi uzr qo'pol gapirardim. Shum ko'p u yevro GDP'da. Ha, shumni ko'ramiz qani. Yevro GDP. Xo'p. Ochaylik qani. Mana shumni ko'ryapsizmi, aka? Ko'rasiz, oz ozdi, mana men eshitdi ko'ramiz. Qani nechi kun ekan, mana eshitdan boshlaylik qani. Ha, 17 soat ekan bu. Karotki pozitsiya qilib mana eshitdan bitta sel olib qo'yaylikda. 26 pips 17 soatda. Bo'ladi. Lekin bu yerda, bu yerda o, aka bu yerda bay olsa bo'lar ekan, lekin realni gap. Agar xohlasangiz bay olib qo'ying, riskga rozi bo'lsangiz, men olaman hozir realni. Mana mana shunda bay olsa bo'ladi. Chunki bu minimal trendni yangiladi. Bu endi qaytish kerak. Qarang, bay olish uchun aka meni kimligimni bilsangiz, bloklab qo'ysangiz kerak, siqilib. Xo'p, kimligingizni ayting qani? Relax. Okasi, mana mana shunda delinni pozitsiya bitta ochasiz. Qarang, mana mana shunda 25 pips qo'yib qo'ying, bo'ldi. 25 pips. Stop lossga. Take profitni kattaroq 50 yoki 70 qo'yib qo'yavering. Mana 60 qo'ysangiz ham. Bo'ldi, mana shuni buzdimi? Mana mana shuni buzib, mana shu 25 gacha tushdimi? Bo'ldi, ko'tarilmaydi. Bo'ldi, 25 pips anaqa stop loss 50 yoki 60 pips foydaga qo'ying. Chunki bu juda zo'r chiroyli chizibdi, mashalloh. Men nima ko'rmadim ekan buni? Ha, mana anaqanda yo'q ekan bu. Bu endi davom etish kerak yana. Yuqoriga ko'tarilishga.
Yani şuna kadar kete değindi bu. Xudo xolasa. Abdulaziz mana aka Telegramingizga uzrimni yozib qo'ydim ko'p yozganim uchun. Ha Abdulaziz siz chatda ham sizsiz. Xo'p bo'ladi. Hammaga rahmat. Hammani bayram kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. O'sishga olib keladi. Bugun bay olganingiz bilan bozor 4-chi yoki 3-chidan ishlaydi Forex. Ertadan dam Forexga. Bayram oldi. Ha, yana takror aytaman, hammani kirib kelayotgan yangi yil bayramlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bayramni yaxshi o'tkazasizlar, joningizlar sog' omon bo'lsin, hammangizni Alloh panohida asrasin. Hammangizda nima san bo'ladi, bilimlar ko'payib ketsin, Xudo xolasa Forexni yaxshi o'rganib brokerlar bankrot qoraylar aniqroq. Xudo xolasa millionerlar ro'yxatiga top 10 talik, top 40 talikka kirish Alloh nasib qilsin. Faqat qachon kiramiz? Ihson qilsa kiramiz. Faqatgina o'zim bo'lay, ilohim amin. Faqat men boy bo'lay desak kira olmaymiz. O'shaning uchun ihsonning nimasi? Mukofot ihsondir deydi. Ihson chiqarib turishimiz kerak, qilayotgan daromadimiz, qilayotgan foydamizdan hech narsa to'rtdan birini. O'shanda hammasi yaxshi bo'ladi. Biz bersak, bizga Alloh beradi. Shu bilan efirimiz tugadi. Sizlarga kattakon rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Doim tinch yuringlar.